Bu موادی که برگه مشاهده قلسله bu تقریبا بالاتر یا بیشتون مواد بار مواد تاریخ گذشته و بیکیفیت با حضور کمیسیون جلوگیری تاریخ گذشته بیکیفیت جمعآوری بلگن تمامی دکانlardan satışlardan و در مقدار پول 3 لک افغان بالاتر 3 لک افغان و دیگه تقریبا وزن 4 قلم مال 4 قلمdan balandroq huzur داشت کمیسیون yig'ilgan va biroz ularga olib berilyapti. تنها مرکز دو سطح میمنه تنها مرکز دو ولسوالیlar juda juda yig'ilib o'sha yerga olib beriladi. Bu xubor 2 oylik. Kasaba-korlardan avval taqozomiz bu boyat bir narsaki avval xarid furush qiladilar, bir pul beradilar o'shanga tarixga qarasalar va tarix o'tgan narsani keltirib bozorga mardumi mustahlikinga g'arib mardim faqir bechora bularga arza qilmasalar, xu bularning mavodi savob bo'lsa, xu mardim bulardan mutazarrir bo'lsa, u kunda sora doktorga xizlasa. Va bular boyat o'zlari bir insof va bir nimani o'zlariga olsalar, aqalli shu mardim uchun ham kamak tavajjuh qilsalar shu mardimga u mavodi bekayfiyatni bozorga arza qilmasa. Shu pallagacha Poryob zaminiga tajhizot laboratoriya tobol kelgani yo'q, toza jadvalga, toza listga kelgan, masalan laboratoriya ijod bo'lgan, nimasi ham kelgan, laboratoriya ijod bo'ldi, har mavod g'izoiyki yo qabil davo bo'ladi, yo g'izo bo'ladiki, inshaalloh Faryobga yaqin muddatga laboratoriya bo'ladi bular. Hali shu pallagacha hech vaqt laboratoriya bo'lgani yo'q, faqat chek fiziki bo'ladi. Chek fizikini ham necha masalalari bor, bo'y, zoiqa, mazza, ko'rish biladi. Biladi tariqda nima bo'ladi. Har o'zbek shahrvand Faryob boyat bir tarixga qarasin. Xususan umda furushlardan aytamizku, masalan, degan hamsoya kishlardan vorid qiladiki, bir g'izoiki va kayfiyati ketirmasin. G'izoiki masalan, xususan yarim toyimi bor, yarim umri bor. Buni hech vaqt Faryobga nima qilmasin, buni biza kelamiz umda furushdan, majbur parchim furushdan uni biza jamoaviy qilsak. Uni boyat xohishimizki umda furushlardan boyatki yarim toyimi yo yarim umri qoladi, buni hech vaqt Faryobga nimalar ketirmasin.